Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, YouTube kuzatuvchilari, chorva qoramol ishqibozlari va semental ishqibozlari. Bugun 23-yanvar hafta kuniga juma 2026-yil. Biz Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz. Shu yerda ikki bosh sementalimiz bor, hurmatli obunachilar. Shular video обзор ini qilib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha yorib berishga. Videomiz yoqsa, albatta bitta like ayamaysiz, kanal mehmonlari. Kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Shunda biza kiritib borayotgan videolar birinchilardan yetib boradi sizlarga, hurmatli obunachilar. Bo'lmasam biz bismillah deb boshladik. Mana ikki bosh semental, hurmatli obunachilar. Xo'p, biri semental klon, biri semental Montbelyard, hurmatli obunachilar. Mana bunimiz semental Montbelyard. Yoshiga keladigan bo'lsa, yoshlari shu 7 oylik, 8 oylik atrofida. Ikkalasini ham yedisi, ichkisi, tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida, xudo xohlasa. Uyaltirmaydigan sortidan. Mana bunimiz mana semental klon. Klon bo'lganda ham allam balog'i. Mana orqalariga e'tibor berasizlar. Mana oyoq qismilar. Jonivor. Ha, jonivorlar. Mana bo'ylari shu 1.25 dan baland, 1.25 ga o'rasida, lekin 1.25 dan baland ikkalasini ham bo'yi. Yedisi, ichtisi, tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida. Hamma vaksinalarni qilib qo'ydi, ularni xudo xohlasa olib borasizlar, vitaminini berib boqaverasizlar. Mollar udar. Turuvini qaranglar mana. Ha, jonivor, mashalloh. Ha, kallani ko'ryapsizlarmi mana? To'sh deysizlarmi? Hamma yog'i kelgan mollarni. Ikkalasi ham bir-biridan o'tadiganidan. Videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Mana badanlari ham zo'r mollar, mana xudo xohlasa jonivor. Sementaldan yovvoshi bo'lmaydi o'zi. Chu jonivor, chu. Mana yuruvlarni ko'ryapsizlarmi? To'rtta oyog'i butunligi, mana oyoqlar stakan, to'sin bo'yatibdi oyoqlar, mana. Hech qanaqa nuqsoni yo'q. Quloqni ko'ryapsizlarmi? Shampan quloq lakatir bo'yatdi jonivorda. Ikkalasiniki ham mana. Hut jonivor. Mana ovora 1-2 oy tarbiya etsanglar, bemalol zotga ishlab turasizlar ikkalasini ham. Turuvini qaranglar, turuvini jonivor. Shuna turib tur jonivor. Jonivor. Hey, hey. Hatto sakrayman deyapti-yu bu. Chu jonivor, chu, chu, chu. Homilarni ko'p cho'zib o'tirmasdan narx-navoga kelib qo'yaveramiz. Narx-navoga keladigan bo'lsa, ikkalasi bir joyda 66 million so'm kami bor. Отдельно ham sotaveramiz, hurmatli obunachilar. Ikkalasi bir joyda bo'lsa 66 million so'm yana kami bor. Xayrini qilib beramiz. Xo'p, dastlabki xizmatlarimiz bor. Albatta kelishilgan holda hozir gaz masalasi sal muammo bo'lib turganiga o'shanga sal dastlabkidan qiynalyapmiz. Kelishamiz. Lekin 12 ta viloyatga yetkazib beramiz xudo xohlasa. Behijolat. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarini описаниеda qoldiramiz. 97 lik kodi bilan 742 11 30, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Qiziqqanlar. Hammani e'tiboriga rahmat. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Mana qiziqqanlarga, semental qidirib yurganlarga sementallarning originallari keldi. Hammaga rahmat.